ado qilmaydi. Bu unga kulfat bo'ladi. Ikkinchi toifa deganlar u o'zini hojati uchun boqadi uni deganlar. U endi haqqini beradi, zakotini beradi va hokazo boshqa haqqini beradi. Bu najot topdi, dunyoda ham foydalandi. Uchinchi toifa Alloh uchun boqadi deganlar. Bu o'zi foydalanishi uchun emas. Endi buning otini maqtaganlar. Buni oti tushovda tursa ham savob, yechilib ketsa ham savob. O't o'lan yesa ham savob. Kavush qaytarganiga savob. Tezak tashiganiga ham savob. Ipi yechilib ketib qolib, dalaga qochib ketib qolsa, anhordan o'tsa ham savob, daladan o'tsa ham savob. Qadami savob deganlar. Shunda sahobalar so'rashdi: "Ya Rasululloh, eshakchi deyishdi. Eshakni boqishchi" dedilar. Shunda Rasululloh akram alayhisolatu vassalom aytdilarki: "Faman ya'mal mithqala zarratin khayran yarah va man ya'mal mithqala zarratin sharran yarah." Kim yaxshi amalni qilsa topadi, yomonlik qilsa